biz dunyo bo'yicha si biz, komanda bi uchrashamiz bizni ustozimiz ham qatnashdilar shuning uchun hammamiz iltimos qildi besh minut bo'lsa ham biz o'zimizni kompaniyamiz haqida ozgina tushuncha beraylik deb shuncha bermoqchiman vaqtimiz bor keyin kim akbar shohmi qirollarimiz navro'zbek yana bitta mashq topshirib berishadi va hozir sizlarni komanda kompaniyamiz bilan tanishtirmoqchi tanishtirmoqchiman savol tug'ilishi mumkin super jam super jam deyapsizlar nima bu o'zi super jam mana super jam degani endi de slaydlarni ko'rsataman sizlarga ko'rinyapti slaydlar ochildiya ha, ha ha ochildi yaxshi super jam bu super sakrash degani mana bizda hozir odamlarda shunaqa muammolar bor dunyomizda masshtab mana shu kattaka muammo bordi odamlarda energiya yo'q ko'pchilik odamlar hozir mana har kuni ertalab ikki milliard odamlar mana shu charchagan o'z настроениеsi yo'q salbiy fikrlar bilan Bağır, uyg'onishadi bormi shu narsa bor o'zim shunaqa edim mana shu muammoni yechish uchun mana bizda de, всемирно deymiz dunyo butun dunyo assotsiatsiya intellektual assotsiatsiya super ja mana shu vladimir dovgol bizni ustozimiz tashviq qilganlar bir olti yildan beri mana shu super jam ilgari vines akademiya edi keyin super jam bo'ldi mana biz intellekt trenenlarmiz yettita o'zbekistonda intellekt trenenlar bor vladimir dolgoi eshitgan bo'lsanglar kerak bu milliarder bu odam legenda afsona основатель franhizы deydi оnovae to'qsoninchi yillarda man odam bilan tanishman kitobi orqali kitobni sotib olganman mandan yosh uch marta bankrot bo'lganlar mana shu kitoblarni hammaga tarqatganman kimga kerak bo'lsa o'sha kitobini biz tarjima qildik o'zbek tiliga albatta o'qinglar super jam degan kitobi va yaxshilab tanishasiz mikrofonilarni o'chiringlar do'stlar bu petr silkin bizni prezidentimiz ko'ryapsizlara odamni qarang yosh bo'lishiga qaramasdan bu odam kimda o'qigan agar sizlar mana shu odamlarni intellekt trenenlar treninglarni biladigan bo'lsanglar

h odamgarchiligi bu mana kim gaplashgan bo'lsa biladi bu odam ham sodda oddiygina aqlli yigit u bizni mana prezidentimiz mana super jan nima bu super jan degan savolga javob demak birinchi navbatda mana bu bizni zaryadka qiladigan energiya bilan ta'minlaydigan mana shu butun dunyo uchun odamlar uchun mana shu mashqlar oddiygina mashqlar bilasizara biz endi boshqacha usulda ishlayapmiz o'zbekistonda rossiyada to'qqiz kun podryad işte, trenirovka o'tiladi podryad to'qqiz kun har kuni biz endi bir haftada uch marta o'tkazadigan e, bo'ldikda biz o'zimiz endi har bitta davlatda o'zimiz hal qilamiz endi man komandadagi bolalar bilan maslahatlashib shunga keldik biz mana hammamiz intellekt trener персональный intellekt trener biz endi franshiza sotib olganmiz bu biznes biznes va e, o'zimiz mana komandamizni rivojlantiryapmiz партнерский programma bor demak ko'ryapsizlarmi mana bizda katta oliy g'oyamiz bor tabiatni nodonlikka vayron qilish anaqa saqlash mana shu уничтожение природы deydiyu va odamlar ham odamzod o'zlarini o'zlari hozir bolalarini o'ldirishyapti hozir tabiatni hozir barvana qilgandan keyin уничтоение qilgandan <mansızınca>, keyin hozir odamlar o'zini am o'n besh yil olimlar larni gapi bo'yicha odamzod mana shu dunyoda yashashga vaqt qoldi keyin katta muammolar boshlaarkan endi bu kitobda ko'p narsa ko'rsatilgan o'sha kitobni o'qiydigan bo'lsanglar ko'rasizlar shu yerda hamma narsa yozilgan endi super jam bu franshiza franshiz ko'ryapsizlari yangi industriya birinchidan professiya mana kasb intellekt тренеr sistema tizim yo'lga qo'yilgan va biznes bu mana shu biznesni ko'ryapsizlarki mana shu trenerlar hammamiz dunyo bo'yicha xohlagan davlatda mana shu biznesni biz yo'lga qo'yishimiz mumkin nimadan iborat bu mana qaranglar mashqlar ko'ryapsizlarmi eng эффектив mana shu mashqlar mana sizlar bilan biz ikkita mashqni faqat ko'rib chiqdik ikki yuzta tabassum ikki yuzta tabassum va ijobiy e, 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 fikrlash to'g'rimi undan keyin man ket mana ketyapti хозяинчувст hissiyotini boshqarish informatsion zahardan saqlash qadiqomat qirol qadiqomati oliy g'oya audio trening mana oddiygina sakkizta mashqlarimiz endi nimasi yaxshi nimaga zo'r deb maqtayapsiz deyishinglar mumkin man aytishim mumkin nimaga chunki bizda mana ko'ryapsizlarmi mana shu vladimir dogol haqiqatdan bu juda yam kuchli xarizmatik odam ovozini işte, eshitib bugun ham shunchalik развивать qildi farhodbek qatnashdilar man ko'rdim juda yam energичный motivator katta auditoriyada judayam ko'p odamlarga treninglarni olib borgan odam hozir mana shu xulosaga keldiki kerak emas bu treninglar bu hamma treninglar natijaga olib kelmaydi faqat mana shu fitnes klubga o'xshagan narsa bu klub super jam qadamma qadam bizda ko'ryapsizlarki mashqlar qadama qadam taekvando karate do judo degan yaponlarda do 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 deganda de, de, bu rivojlanish degani yo'l biza mana har oy mana shu sakkizta oddiy mashqlarni bajaramiz hisobot beramiz va shu orqali nazorat qilamizda o'zimizni rivojlanib boramiz personalniy intellekt bu narsani masalan kitobni tar biz tarqatib berib tarqatdik o'zinglar o'qib o'zinglar qilishinglar mumkin lekin odamzod ad baribir besh marta qiladi olti marta yettinchi marta esidan chiqib ketadi keyin deydida tashlab qo'yadi trener bilan biz doimo mana ko'ryapsizlar biz nazorat qilamiz so'raymiz va qilgan xatolarni to'g'rilab boramiz регулярнос ko'ryapsizlar biz sistematik mana mashqlarni bajaryapmiz va ba, atrofimizdagi odamlar bilan ishlayapmiz endi mana shu yerda yani işte, mahsulot qanaqa biz mana shu intellekt fitnes hozir man gapirdim intelektualniy fitnes fitnes klubda uh, nima qiladi odamlar mana shu fitnes klubda rivojlanadi to'g'rimi mushaklarni kasat qiladi bu yerda biz miyani charxlaymiz bizni maqsadimiz mana hozir man aytgandim уничтожение природы уничтожение человечество odamzodni biz titanikda hozir suzib ketyapmizda titanik cho'kyapti tepadagi angliya amerika davlatlari biz podvalda turumda yashayapmiz o'zbekiston balki shunga o'xshagan sng davlatlar lekin kemamiz cho'kyapti e, do'stlar bu bor haqiqat biz o'zimizni qo'llarimiz bilan bolalarimizni o'ldiryapmiz shuning uchun mana shuni biz, biz to'xtatishimiz kerak kim hozir shuni to'xtatmoqchi hech kim na e, siyosatchilar na artistlar na sportsmenlar na e, davlat rahbarlari hech kim bu faqat hammasi o'ylayapti ko'proq ishlab chiqarish ko'proq kiyimlar ko'proq moshinalar ekologiyaga hech kim qaramayapti va bizni maqsadimiz mana shu ekologiyani tabiatni saqlab qolish va odamlarni mana shu o'limlardan kelajakka biz bolalarimizga saqlab qolib kelajakka bolalarimizga shu yashaydigan o'zimizdan keyin bis qoldirish va besh yilni ichida mana yigirma million intellekt trenerlarni tayyorlash va bizda kattakan maqsad kompaniya nomer bir bo'lish dunyoda kompaniya bir nomer bir ako'p odamlar trenirovkada qatnashadi xohlasa o'zlari mana rivojlanib boradi agar yo'q men ham intellekt trener bo'laman man ham rivojlanmoqchiman h o'zimni hissamni qo'shmoqchiman desa marhamat mana franshiza sotiladi 1000 dollar 2000 dollar dollarni bir mingga tushirdik hozir bizga aksiya ketyapti 500 dollar 500 dollar to'lagandan keyin siz o'zingiz franshizani sotib olyapsiz tayyor biznes. va sizga to'qqiz kunlik mana mashqlar bu, biz bir oylik beryapmiz o'rgatamiz hamma materiallarni beramiz bergandan keyin bemalol siz o'zingiz mana shu odamlar bilan ishlab odamlarni jalb qilib odamlarga mana shu narsani o'rgatishinglar mumkin qanday offlayn onlayn ko'ryapsizlarmi offliyn onlayn biz ilgari offlayn ishlardik hozir endi pandemiya birinchidan bo'lganligi sababi ikkinchidan xarajatli juda ham offlayn shuning uchun onlaynga ko'chdik любой kompaniya odam bemalol oflaynda emas onlaynda ishlashi mumkin shuning uchun mana biz tavsiya qilamiz o'zinglarni shaharinglarda tumaninglarda davlatda ana shu fitnes klub emas intellekt klubni ochinglar deb narxi nechi pul bo'ladi o'zinglar hal qilasizlar nechi pul to'lash biz masalan o'zbekistonda o'ttiz dollar bir oyga to'lovlar anaqa qildik tasdiqladik uch yuz oltmish ming so'm moskvada mila 100 dollar ham bor chet ellarda 100 dollar bir oa shu ta mash 50 dollar biz eng arzon olyapmiz va mana shu e, daromad o'rtacha daromad agar to'g'ri yo'lga qo'yiladigan bo'lsa 3000 ming dollargacha daromad topish mumkin bizda unaqa narsa yo'q o'zbekistonda nimaga odamlarimizni uyg'otish qiyinroq bo'lyapti rossiyada chet ellarda rivojlanib ketyapti buni. ikkinchi mana bu birinchi birinchi rivojlanish biz shaharimizda klub ochamiz ikkinchisi bu rivojlanyapmiz franshiza sotib olgandan keyin o'zimizni xalqaro fitnes anaqamiz yani komandamizni tuzyapmiz luboy davlatda sizlar o'sha narsani ochishinglar mumkin faqat tilni bilsanglar bo'ldi tilni bilmasanglar ham bitta til biladigan odamni olib o'shani o'rgatib shu odam sizlarga полностью o'zi orqali odamlarni keltirib anaqa qilish rivojlantirish mumkin har bitta masala mana o'ttiz dollar to'lagandan keyin har bitta franshizadan franchiza sotiladigan bo'lsa ikki yuz ellikdan yetti yuz ellik dollargacha bizga to'lanadi komandada masalan bilet abonement sotib olgandan keyin bir oylik kursimiz bizda o'ttiz dollar sizlarga mana bepul berganmiz nimaga chunki sizlar kursni sotib olganinglar uchun bir oylik sovg'a berdik kim yangilar bo'lsa bir haftaga beryapmizda agar yoqadigan bo'lsa keyin qatnashishlari mumkin kursni sotib olganlar uchun bir oy biz bepul beryapmiz va sizlar mana shu daromadlar topishinglar mumkin besh xil daromadlar qanaqa birinchisi franshiza sotish sotuvdan har bitta intellekt trener agar boshqa odamlarga franshizani tavsiya qilib bu odam franshiza sotib oladigan bo'lsa besh yuz dollardan ikki yuz ellik dollar yetti yuz ellik dollargacha sotilgan franshiza pul ishlash mumkin bu birinchi ikkinchi abonement har trenirovkaga har oyda abonementlar sotiladi shu abonementlardan yetmish foizgacha har bitta abonementni pul sizlarga to'lanadi eng minimalniy narxi mana o'ttiz dollar b gapirganim undan keyin har xil kompaniyani anaqalarida daromad beriladi komandangiz agar shu biletlar oladigan bo'lsa mana shu yerdan daromad beriladi undan keyin merchendazing bor merchendazing biz bizni targoviy markamiz bor super jam o'sha super jamni ertaga futbolkalarga kepkalarga kruj krujhkalarga har xil dufilar chiqaradi shu merchandazing deyiladi katta pul bu a shundan ham da daromad olinadi va undan keyin mana shu kompaniyani aksiyalarini ochiq birjaga london neu york birjaga ipo deyiladi uni ipoga joylashtirgandan keyin katta kattakat daromadlarga ega bo'ladi aksiyalardan shuning uchun mana mana shu beshta daromad ko'ryapsizlari nima uchun mana shu yerda hozir hammamizga foydasi katta judaa chunki biz birinchi navbatda mana shu birinchi bo'lib ashular biz e, bir birinchi bo'lyapmiz va birinchilar har doim yaxshi narsa oladi va shirin narsaga ega bo'ladi va sizlar mana shu hozir besh yuz dollar bilan стартовать qilib dollar millioner bo'lishinglar mumkin bu real chunki hamma odamlarga bu narsa kerak talab katta va katta dunyo bo'yicha международный xalqaro biznesni yo'lga qo'yishinglar mumkin va tez o'sib boryapti e'tibor bergan bo'lsanglar <coughs> hamma dunyo bo'yicha mana shu klublar tarqalyapti e'tibor bersanglar saytimizga kirib u yerda koreya xitoy yaponiya amerika ingliz tili har bir tillarga kitoblarimiz tarjima qilingan va mahsulotni ko'ryapsizlar har bitta odamga kerak mana shu mahsulot chunki shuncha odamlar kasal shuncha odamlarga bu narsa kerak ikkinchidan har bitta odam mana shuni olishga xohlaydi va har kuni mana shu mashqlarga xohlaydi odam mana bizni tavsiya qilayotgan odamlar rossiyskiy millionerlar va biz sizlarga tavsiya qilamizki agar yoqadigan bo'lsa start дават qilmoqchi bo'lsanglar marhamat start стартовat qilinglar qo'shilinglar yo'q manga kerak emas hozircha man intellekt trener bo'lmayman man hali qatnashib turaman desanglar marhamat qatnashinglar foydalaninglar mana shu imkoniyatlar bilan hozir bizda vaqtimiz o'n minut qoldi marhamat hozir so'zni kimga berasiz akbarshok sizgami